O'chiraymi, keling. Hurmatli ayblanuvchi, so'z sizda, marhamat, gapiring. Qani, mana bu bolg'am qani, nimaga olib kelmading? Mani o'rnimga advokatim gapiradi. Братан, o'zim hal qilaman. Братан bilan bu bola o'sha voqea yaralash qo'yib, 169, 169 botdan bilan ishlatgan qo'shni otasi alkash, onasi zo'r uy bo'ladi, bolalari bor, yetim. Antena chiqmayapti. O'rtoq sudya, bironta gapiga ishonmang. Hamma gapi yolg'on. Yo'q, ishonishmayli, tushunmayapman. Bular o'g'irlik qilishdan oldindan plan qilgan. Nimaga qaradi? O'sha uni ishlasanglar o'rtoqlaring bilan. Bunga so'kmaysanmi? So'kinyapti. O'rtoq sudya, so'kiyapti bu ana bu. O'rtoqlarga so'kmaganim yo'qman. Mana dalillarim. Hattoki hamma narsada adashgan bo'lsam ham advokatda adashmayman. Muhtaram sudya, mana dalillarim, mani qo'limda. Bo'lib chiqishi mumkin. Yozig'i ham shunaqa-ku buni. Mana. Ya, mo'minlardan o'zim olib chiqib ketaman. Yo'q, qorin to'q, rahmat. Ha, bu tushunmading man. Sud hukm qiladi. Ayblanuvchi 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinsin. Oh, mana. Mana shu kerak. Mana. Oka, qamab tashlayapti-yu. Ya, bilmadim, ya men shuncha harakat qildim, xalq tushunmagan ish sudga tushunadimi? Ey, qornim to'q deyapman-u. Nosma qilib beraman. I got you.